Kale çıkıyor. Yani ot gazı var, anca onunla aylanı girdi. Şuda zor, şuda mazak oldu. Aynası toy, voy voy voy. Kale. Ano daça lan kale. Sudu, gepleşip geldin özledi. Şimdi bu sefer Dağalızı. Yine Vadi'ye varamız. Fakat başka bir yerde. Kalkın varamız. Farg'onaga boramiz. Farg'ona tonga otguncha ketarkanmizdek. Farg'ona tonga otguncha bo'ldi. Odil quvasay olti ariq yashnadi g'ishta. Farg'ona go'zalsan. Farg'ona go'zalsan. Voy Farg'ona go'zalsan. Bilasizmi mehmonimiz kim bo'ladi? Kim? Otabey Muhammed Zohid. Vay ustoz bo'lanlar. Zo'r ajnalardan eshitib, xudo xolizib, mazza qilib, Otabeyga bilan aylanib, mahallalarini, yoshlar o'tgan joylarini tomosha qilamiz. Xullas mana ajoyib bo'lgan sirli mehmonlarimizga o'zimizni oddiy qalsilib tayyor bo'l. Qilib tilatilgini demaydi. Ye assalomu alaykum. Tangam bor epizod bo'ladi dedim. Tangamni ko'rganmisizlar? O'shanda bunday qiladi shohga mana deydi. O'g'a gap. O'g'a dasadasi. Ishtaha ochdimi? Ha. Bundagi. Bundan yana ikkita tayinlab qo'ying, Otabek Muhammad Zohidga olib ketaman. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, mana sazam beraman, sazam. Agar chirim bo'lsa yo'lda pishirib o'zimiz yeyaveramiz. Qani, olinglar, qani. Tondaga ko'rsatuvimiz bor, agar ko'rayotgan bo'lsangiz. Shu ko'rsatuvimizning qahramoni sizsiz. Buni xudo xolisa teletomoshabinlarimiz bilan, muxlislarimiz bilan aynan sizni hayotingiz, muxlislarimizga qiziq bo'lgan taraflaringiz, mana shu yoshligingiz o'tgan ko'chalar haqida, eng asosiysi o'zingizga ham yoqimli bo'lgan yoshlik haqida gaplashamiz. Yaxshi, hammasini bir pella choydan keyin-a. Bo'ldi, bo'ldi. Marhamat. Bu joy menga yoqadi. Albatta, marhamat. Ko'la, bismillahir rohmanir rohim. Shu biz endi kulbayi vayronamiz. Biz palatkada yashayotgan ekanmiz-da. Tennis, tennis. O'zi sport. Lekin men eshitganman, shu turnikda juda ham yaxshi tortinasiz. Uzoq tortiraman, yaxshi o'tdi. Basketbolimizni shitini olib qo'yganmiz. Otabek, sport to'plari, futbol to'plari ham bor. Bismillah. Ke, yuringlar. Yo'q. Ha-ha. Hindiston deylar. Otabek, sizlar rahmat olsin. Parvardigor, dunyomiz tinch qil. Yurtimizni obod qil, omonda qil. Hammamiz ahvolimizdan har kun dunyoda omonda qil. Alloh akbar. Xush kelibsizlar. Rahmat Otabek aka. Dunyoga kelganingizga. Rahmat. Qadr qilib kelganingizga rahmat. Bu ko'rsatuvimizda Otabek aka bir yoshligingiz haqida gaplashamiz. Qaysi maktabda o'qigansiz? Ustozlar albatta eslaymiz. Farg'onada biz mehmon bo'lganmiz, juda ko'p joylar ko'rganmiz. Endi siz uchun qadrli bo'lgan, aziz bo'lgan shunaqa joylarni ham borib ziyorat qilamiz, sayohat qilamiz, tomosha qilamiz. O'sha ko'rsatuvlaringizni men ham fursat bo'lganda 2-3 ta sonini men ham ko'rdim. Farg'onaga ham yo'llar tushib kelib qolsa, men ham o'zimcha shu xalqimiz endi sirli O'zbekiston deb ataliganicha bor. Xalqimiz ichida shunaqa diyorlarimizda o'sha diyor ahli biladi-yu, lekin butun O'zbekistonga hali noma'lum bo'lgan joylarimiz haqiqatda ham ko'p. Men shaxsan Otabek Shohmardonni ilingan bo'lardim. Lekin Alloh nasib qilsa, biron bir kun yana bir ko'rsatuvdi navbatdagi sonida shu ijodiy guruhni Shohmardonga taklif qilaman. Xudo xolisa. Barcha o'sha bordi keldi xarajatlarni zimmamga olgan holda va oynay jahon orqali buni biz shu kunda intiqli bilan kutamiz Otabekka. Xudo xolisa. Biz bir hafta Farg'onada. Shettalik. Farg'onacha shettamiz. Shettamiz. Alloh olinglar. Bismillahir rohmanir rohim. Otabekka bitta savol bermoqchiman.
boshidan boshlaydigan bo'lsak, nechinchi yilda tug'ilgansiz? Aynan mana shu xonadonda siz tug'ilganda bu uylar bormi yoki keyin qurilganmi? Shu narsalar so'ramoqchi edim. Hammasi albatta. Bo'ldi. Bu demak, bu uylar malla sochli qizaloqdan keyingi uylar bular. Malla sochli qizaloq qo'shig'idan keyin. Qo'shig'idan keyin. Sen ham baqa ko'chib kelganimizga hisobda qancha? 2005 15 yil bo'lyapti da. Malla sochmi yoki ko'k sochmi? Ha, yaxshi. Bo'ldi, hozir bir pel choydan keyin aylan shu Sobir buloq mahallasiga yoshligingizda tug'ilib o'sgan mahallangizga. Chunki mahallamga men taklif qilishdagi murodim, yana borganda o'zlaringiz ham bunga guvoh bo'lasizlar. Ajoyib, hali sizlarning ko'rsatuvlaringizga mos ayrim chiroyli joylarda shu joyda xudo xolosa birga guvoh bo'lamiz, ko'ramiz. Bo'l, xo'p bo'l. Yoqimishda, qani lekin oshga gap yo'q. Rahmat, rahmat. Osh bo'lsin. Otabek aka, hech lada mashinasiga chiqdingizmi? Chiqdim. Yana bir bugun ladada sayr qilamiz endi. Bo'ldi, bo'ldi. Ketdik. Bunisi boshqachaligami? Bu boshqacha, boshqacha. Men Farg'onadagi telemani yaxshi ko'raman bizda. Tanigan, tanimagan odam, hali mashinada ro'para kelib qolsa ham bir-biriga salom berish. Salom berish. Shu ham bir hali ahamiyat. Kelayoq joy. Endi bu ham birinchidan Otabekka tarbiya deydimi? Yoshlarimiz masalan birinchi ko'rganda assalomu alaykum desa, bu hali yaxshi. Sobir buloq degan mahalla bu taraf. Ha, hozir bu joydan. Joydan. Joydan katta mahalla. Ha. Joydan ichidan o'tamiz, Sobir buloq o'tamiz. Farg'ona shahariga qaraydi ikkala mahalla. Bu maktab shakliga Otabek. Shu biz o'qigan maktabimiz. Yo'q, to'xtamizmi? Mayli. Yengil muxlislarimizga ko'rsatib o'tib ketamiz. Otabek Bahova Zohid. Mana shu maktabda o'qigan ekan, yuksaklar. Demak, Otabek mana shu 31-chi maktab, aynan siz o'qigan maktab. 10 yil o'qiganmiz. Aynan bizni 9-ni bitirib 10 ga ko'chgan yilimiz, maktablar 11 yillikka o'tgan. Va yana meni maqtanadigan joyim bizni maydonimiz, futbol maydonimiz. Qarang, kattaligini qarang. Endi u payt shahar maktablarining ichida eng katta maydon bizniki bo'lgan. O'shaning uchun biz batga moslashib qolganimizligi uchun mini futbollar o'tkazilardi. Endi bizni bolalar ko'ryapsiz, dalani bolalari bo'lgan. O'rvorar deydi. Tema jamoaga sizlar borasizlar. Sizlar shu yerda o'qigan bolalar bir to'shi jojibiyatga chiqdi. Endi bir kun fizkultura darsida endi akes, men masalan sportda yomon bo'lmaganman. Hamma nimasida normativlar bajarilardi-yu, bitta zo'r jihatim bor edi. Turnikda ha agar bitta tortilarsan. Shu osilib olib turilaverardi-da. Endi buni butun sinf biladi-yu. Bir jihatimiz o'xshashgan. O'xshagan. Yangi kelgan o'qituvchimizga uni bolalar aytib qo'yishgan, majburlab yurib olishdi. Turnikka chiqib olgan, hali chiqish ham o'zi bir murakkablik bilan chiqilgan. Zo'rlaman tortilmaydi. Qiyqiradi maktab. O'sha bolalik payt, bolalik qilib, nima deydi? O'yin qaroqlik qilib, o'sha paytda o'qituvchilarimizdan agar dillarni ranjitganlar o'qituvchilarimiz bor bo'ladigan bo'lsa, bugun mana shunday bir imkoniyatda Qoynay jahon orqali mana shu o'qituvchilarimga hammalaridan uzr so'rayman. Nari chekkada mana bizning ham sport zalimiz va bu tomonda aktiv zal deylardi. O'sha mana hisobda ilk sayni bolalar bog'chasidagi qo'shiq kuylaganim hisobga olmasak, shu mana ilk tarbiyalagan sahna mana shu sahna bo'ladi. Mana sahna, mana shu. Men bugun aynan, lekin bog'chada ham aytgansiz. Bog'cha. Ilk sahnamiz bolalar bog'chasida. U ham hozir yo'limizda shunday ko'rib o'tkazamiz uni. Otabek aka, yana bitta savol, futbol haqida gapirdingiz. Qaysi komandaga bali? Real Madrid. Real Madrid. Hozir ham futbol o'ynaysiz? Barselona. Yo'q, omonlar. Mana shu burchakdan uglovoy tepib, uglovoydan darvozaga gol urganlardan bittasi menman. Biz o'yinni boshlaganmiz. Darvoza tomon zarb bilan tepdim to'pni. Tepganimda qarang, 3 sekundda endi to'p menga tepildi, men tepdim. To'p darvozaga qarab ketyapti. Darvoza ham ushlay olardi. Lekin o'sha bolalarning ichida raqib komandasida himoyachilardan biri kalla bilan o'ziga yo'naltirib qo'ygan, dunyodagi eng tez gol ham shu yerda urilgan. E, qo'yaver. Gapsiz bo'lish uchun. Maqtanchoqlikni qarang. Kamtarligini qarang. Kamtarligini qarang. Yo'q, lekin haqiqatda bu narsa muxlislarga ham qiziq. Sizlarga masalan hozir azizlar buni gapirsak, balki ertakka o'xshar yoki mubolag'aga o'xshar, lekin biz uchun bu ayni haqiqat. Shu ko'rsatuv bahonasida men maktabimga kelib bugun
o'sha taassurotlarimni yana bir qator ko'zimni oldi, yana gavdalandi. Hozir yana bir gol urgandek bo'ldingiz. Bo'ldim. Ha. Barselonaga urgandek bo'ldim. Chimyog'i, chimyog'i. Chimyog'ilar ham bor ichimizda. Men nima qilibsiz keling? Chimyonlik haqida gapirganimizga miyig'ida kulib qo'ydi. Yigit ham chimyonlikda. Ha, yo'g'i. Bugungi kunda xalqimizni orasida dong taratib borayotgan qiziqchilarimizdan Elmurodjon Haqnazarov. Lega Elmurodjon. Assalomu alaykum, yana bir marta ko'rishib qolaylik. Hayajonda bari. Yaxshi bo'ldingiz. Ko'rishgan. Bugun Otabek aka uylariga kelib, shu ertalabda shu qo'llarini qo'llarimizni yuvib turganimizda yana bir shogirdingiz ham chempion bo'lgan. Urg'u bilan urg'u. Ustod. Ustod deyapman. Chunki ustozni ham ustozi bo'ladi-da, ustodlarni ustozi bo'lmaydi. Maktab haqida gapirsak gap ko'p. Lekin agar oldida hali bizni yana bir qancha joylar kutib turibdi, agar ruxsat bersangiz endi mahallamga, tug'ilgan mahallamga kiramiz. Hozirgacha bo'shmisiz? Ha, ketdi, bildim. Vaqtlari bo'lsa agar. Ustod, chehrani qara, chehrani ustod qara. Otabekga tushunishim bo'yicha shu Sobir Buloq mahallasidagi Sobir Buloq ziyoratgohiga keldik-a. Men endi biz bolaligidan eshitganimiz Sobir Buloq deb nomlanishi. Maqbara ham turibdi. Bir ulug' zotlardan birini maqbaralari, lekin shatga kelib manzil makon qilib, bu paytda hali mahalla ko'y bo'lmagan. U odamda o'sha sabriga tayangan holda, o'sha sabridan kelib chiqib shu joydan buloq chiqqan ekan rivoyat bor. Endi bu naqadar to'g'ri, naqadar yolg'on, unisini Alloh biladi. Endi men bizga shunisi ayonki, albatta mana shu biz tug'ilib ko'zimiz ochibmizki, shu mana shu hovuz, shu buloq bor. Men mana yonda bu tomonda kichkina buloq bor. Ikkalasining suvi ikki xil. Narigi buloqdagi suvni xususiyati pochkada tosh, pochkadagi toshlarni tushirish xususiyati bor narigi buloqda. Ichib masalan biz yozgi kunida u qadar shu qadar sovuqki, uni suvi yozgi kunida mana eng qizigan paytda ham kelib 2 minutdan ortiq tura olmaysiz. 2 minut turib bersangiz ham katta gapda, juda ham sovuq. Demak, bu suv bundan ham yo, bundan sovuq aniq. Chunki unga quyosh nuri ham tushmaydi, mana imoratni ichida u. Mahallaning bolalari, yoshlar unda cho'miladi. Yana bitta narsa, mana Farg'ona shahri hududi bo'lsa, Farg'ona shahridan 20 km masofa chetda Chimyon tomonga qarab ketganingizda yana Satkak azizlar shunaqa ziyoratgoh joy bor. Endi qarang, qiziqiki 25 km masofada Satkak azizlarda etta ham buloq bor, etta ham xuddi shunaqa hovuz bor. Ikkalasining suvi bir-biriga bog'lanib turar ekan. Degan uni qatdan bilishganki, bu yerdagi baliqlar aqa bordi keldisi bor ekan. Xudodan ajli bor. Bu hali yer ostida ham suv yo'llari bor-ku. Mana shuni bir isboti. Endi mahallamizni mana shu atrofdagi hamma xonadonlarning ichida hammasida buloq bor. Hammasida buloq bor. Hammasida buloq bor. Haqiqatan bu mahalla Sobir Buloq. Sobir Buloq deb atalishiga nima deydi? Arzidigan, chunki buloqlarda mahallasi. Yerni ko'lasa bola chiqib yurar ekan. Ko'lasa ko'p. Hurmatli aziz, uzr, Otabekga gapingizni hurmatli aziz teletomoshabin do'stlar, bir narsani aytib o'tish kerak, foydali maslahat. Agar kimda-kim shunaqa xasta oilada bemorlar bo'ladigan bo'lsa, pochkalarda tosh bor. Shunaqa insonlar, bemorlar Farg'ona shahrida joylashgan Sobir Buloq mahallasidagi ushbu ziyoratgohga taklif qilamiz. Bemorlar kelib shu buloq suvlaridan ichib, mana ichkarida buloq suvlarida cho'milib foydali, o'zingizlarga bir foyda keltiradigan holatda chiroyli tuzalib, davolanib ketasizlar degan umiddamiz. Demak, Otabekka biz ham hozir mana umid qilib ziyorat qilgani, shu buloq suvida tatib ko'rgani keldik, bir ichib ko'rsak bo'ladi. Otabekka endi bu o'sha siz aytgan hali odam 2 daqiqa ham tura olmaydi degan muzdek. Yo, agar ishamayotgan bo'lsangiz hozir ko'ramiz. Yo'q. Biz soatga qarab turamiz. Yo, bu Otabekka yarim soat ham turardi. Yo'q, agar haqiqatda juda muzdek bo'lgan bo'lsa, assalomu alaykum. Yuring Otabekka. Mana tarvuzi ham chim konditsionerdan suv muzlatarkan. Qani osh, sen qani osh. Yo'q, bir daqiqa. Yo'q, sovuqlikka qattiq sovuqga. Mana shu yer ostidan chiqib keladi. Bunda Otabekka hozir aytib o'tganingizdek tushib ana qilinadigan bo'lsa shu pochkadagi toshlar tushadigan buloq shu. Uni shoxi. Mana nima bo'ldi? Bir kun ancha yillar avval bir akamiz Toshkentdagi bir qadrdon akam Farg'onaga keldi, mani qidirib shunaqa bir joy bor ekan, shu adresda aytdi.
top dedim. Nima bilmasam, Toshkentda qaysidir doktor shatni tavsiya qilgan. Shatda tug'ilib o'sgan xalq hali bilmaydi buni shunaqa xususiyati borligini. Toshkentdagi bir doktorni tavsiya qilgan odam katta-katta idishlarda olib ketgan. Xudoga shukr, nima bo'ldi kelsam, ha, shifo topdim degan. Endi men o'ylayman, hamma narsa ixlosga bog'liq. Ha, ixlos bo'lish kerak. Lekin bitta narsa fakt suvda olib turib tekshirib ko'rlarda, u bulog' bilan bu bulog' suvini tani ikki xil. Yo mana masofa hech qancha emas, yonma-yon. Hurmatli aziz teletomoshabin do'stlar, yana bir bor ta'kidlab o'taman, yana bir bor takroran aytaman. Farg'ona shahridagi ushbu Sobir buloq ziyoratgohiga bemalol agar kimdadir shunaqa bir xastaliklar bo'ladigan bo'lsa, tashrif buyurib, ixlos qilib, bu yerdagi buloq suvlaridan, shifobaxsh buloq suvlaridan ichsanglar, xudo xolisa bir shifo topasizlar degan umiddamiz. Avvalo hech kim kasal bo'lmasin. Otabek aka, bizning Sirli O'zbekiston loyihamizda bitta sahifamiz bor. Ya'ni kim siz bilan bir to'yga kirishimiz kerak, ertaga siz kuyov jo'ra bo'lib berishingiz kerak. Ya hozir mahallamizda to'y bo'layapti, bir yaqin akamizni to'ylari, unga kiramiz hozir. Faqat kiyonakar borib kelibdi-da, endi ungacha sizlar bilan biz maktabni ziyorat qildik, bizkida vaqt o'tdik. Shuning uchun agar kiyonakar kiyo jo'ra bo'lishga tayyormiz, endi qani o'sha davrlarga qaytib qolsak endi. Lekin harna bazm bo'layapti. Menimcha ayollar bazm bo'layapti hozir. Bo'ldi, bo'lmasam kiramiz. Farg'onacha bir to'ydagi urf-odatlarni ko'rib o'rganib chiqamiz. Ketdik. Va eng qizig'i, to'yxonada emas, xonadonda to'y. O, hovlida to'y. Ketdik.